Tadam! Ana, kelinlikka yaraydigan bo'pti. Haqiqiy kelinga o'xshabdi. Buvi, Ha? buni unaqa ja qattiq qiynavormang. San qisib o'tir. Xotinlarning ishiga aralashma. Shuni xotinlarning ishiga aralashma desangiz bo'ladi-yu, qisib o'tir deyish shartmi? O'zim bilaman nima deyishi. Kimdir? Sinovlarga tayyormisan? Xavotir olmang, buvi. Men любой sharoitga moslashaman. Ha. Ko'rasiz, shu qishloqda sizdan o'tib ketadigan ayol bo'laman. Eng oldi kelinlaridan men bo'laman. Yo'q ey, mandan o'tasanmi? Ha, mayli, ko'ramiz. Ha, aytib qo'yay. Man 7 ta o'g'il tuqqanman. Hay, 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 Go'zal. hay. Go'zal. Go'zal, tur, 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 tur. Iya, Bu nima qilasiz yettita o'g'ilni etib? Qo'rqitib yubordingiz, hushidan ketqizdingiz buni. Mandan o'tmoqchi edi-yu bu xonimchangiz, a? Go'zal, Go'zal, ko'zingni och. Yaxshimisan? Ay. O'zing keldingmi? Buvi, rostdan 7 ta o'g'il tuqqanmisiz? Albatta, 7 ta o'g'il tuqqanman. Lekin man 5 ta qiz tuqqanimni ham hali aytmadim. Obbo! Bu Yo'q, hozirgi yoshlar ko'tara olmaydi bunaqa нагрузка ni. Nima aytasiz? Ey, sanjimdir. Hozir buvayni qilgan ishlarni aytsam, san ham o'zingdan ketib qolasan. Go'zal, Go'zal, o'zingniki? Buningchi hali beri turmaydi. Ertaga обед dan keyin tursa ham hali katta gap. Manda ko'p praktikadan o'tgan. 12 ta bolani eshitib, hali beri o'zi kelmaydi.